seconds. جلجلت جلجلت عاليا في الأفق صيحة الأباء وانبرت تسمع البغين أنغم الماء. Mana bu Allohga bo'lgan tavakkul. Agar Alloh taolo bir ishni qilaman desa, iza aradallohu shay'an hayya lahu asbabahu. Uni sabablarini muhayyo qilib qo'yadi. Siz o'ylamagan joyingizdan qilib qo'yadi. Bir yamanlik bir bo'lgan voqeani aytib beryapti bir kishi. Yamanlik bir shayx bir kishi deydi, nimaga kelib Ka'bani tavof qilib turgan joyida bir odamga ko'zim tushdi deydi. Haligi odam qo'lini shunday tepaga ko'tarib, shunaqangi yig'lab duo qilyaptiki deydi. Allohdan duo qilib nima qilyapti? Hech ko'zim tuzalmay qoldim deydi. Bir aylanib kelsam, yana shu Allohdan so'rab turibdi. Aylanib kelsam, yana so'rab, keyin o'tirib kuzatib turdim deydi. Kuzatib turdim, o'sha qo'lini ko'tarib duo qilib yotgan joyida bir odam tavof qilayotganlardan bir odam shunday oldiga keldida deydi, haligini duo qilishiga bunday qarab, cho'ntagidan bir pachka pul chiqardidan keyin oldiga tashladi, ketdi deydi. Ya'ni u odam qaragan pulni ko'rgan yo'q odam deydi. Allohga duo qilib bo'lgandan keyin deydi, yig'lab pastga bunday qaratdan keyin pulni oldidan keyin turib ketdi boyagi odam deydi. Keyin orqasidan borib, haligi odamni ushlab oldimdan keyin, "Menga voqeani aytib berasan?" "Yo'q, sen nima ishing bor?" desa, "Yo'q, aytib berasan." Qasam ichib so'radi. "Nima bo'ldi bu yerda?" "Men seni kuzatib turdim, sen duo qilding, keyin senga bir pul qo'yib ketuvdi. O'shani olib ketyapsan" desa, "Shu yerga kelib men Allohdan so'rab turdimki, men juda qattiq muhtojligim bor. Qattiq so'radim, shu pulni berasan desam, qarasam bergan ekan, olib ketyapman" degan. Qarin kelganimda shu yo'q. Vallohi hayotimda men birorta odamdan narsa so'ramaganman degan. Odamdan narsa so'ramagan, Allohdan so'radim degan. Lekin Alloh taolo kimnidir kimga sababchi qilib turib, o'shani beryapti. Bu Allohdan agar haqiqiy ishonsangiz, haqiqiy Allohga ishonsangiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilsanglar, law tawakkaltum alallohi haqqat tawakkul la razaqakum kama yarzuqut tayr yaghdu khimasan va yaruhu bitana. Agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilsanglar, Alloh sizlarni xuddi qushlarni rizqlantirgandek rizqlantiradi. Ertalab qonni puch bo'lib boradi, kechqurun qonni qappayib qaytib keladi. U qushni bir shkopi yo'q, ovqat olib solib qo'yishga, yo bir xazinasi yo'q. Uni xolodilnigi yo'q, olib kelib solib qo'yishga. Hech narsa yo'q unda. Uyi ham xastam bo'lgan uy. Uyida bola chaqasi bor, o'shanga og'zi bilan olib kelib, ovqat olib kelib berib boqadi. Ertaga nima yeydi bolalarim deb o'ylamaydi. Allohga tavakkal buyog'i, yana uchib Allohning rizqini istaydi, o'shandan Alloh taolo berganicha rizq olib kelaveradi. Allohdan agar so'rasangiz, haqiqiy so'rasangiz, hayotda so'ragan odamni vallohi hech kimni mahrum qilmagan ekan Alloh taolo. Alloh karim zot. Alloh taolo kim agar qo'lini ko'tarib so'rasa, Alloh uyalar ekanki, uni qo'lini qaytarib, qurib qaytarishga. Allohga haqli, siz so'rasangiz, Allohga haqli ijobat qilishligi. Va idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Agar menga duo qilsa, uni duosini albatta ijobat qilaman degan. Allohni ijobat qilishligi, yo hozir shu duoingiz ijobat bo'ladi, bu solihlarda juda ko'p ko'rilgan bu narsa. Shunday duo qilgan paytda ijobat bo'lib qoladi. Said ibn Jubayr talib ilm paytida tahajjud o'qiydigan odati bor ekan. Talib ilm paytida tahajjud o'qiyotgan, har kuni bir xo'roz qichqirib uyg'otar ekan u kishini. Xo'rozni qichqirig'i bilan uyg'onib turib tahajjud o'qir ekan. Bir kuni xo'roz qichqirmay tahajjudga uxlab qolgan ekan. Ertalab bomdod o'qigandan keyin bu xo'roz nima bo'ldi, ovozing o'chkir. Bugun qichqirmay qo'ydik-ku deganda ovozi o'chib qolgan ekan xo'rozni. Keyin onasi aytgan ekan, bundan keyin hech kimga duo qilmagin, bu xo'roz kifoya qiladi senga degan ekan. Bo'ldi, kifoya bitdik degan. Shunga ovozing o'chkir deganligi uchun ovozi o'chib qolgan ekan uni. Mana shu bir og'iz duosi bilan mustajob bo'lgan odamlar bor. Alloh taologa ijobat qilgan ular, Alloh ularning duosini birdan ijobat qiladi. Alloh ijobat qilmaydigan odam yo'q lekin. Kimnidir birdan ijobat qiladi hozir, kimnidir o'sha barobarida keladigan balosini qaytaradi, kimnikidir oxiratga olib qo'yadi. Mana shu uchtadan bittasi bo'lmay qo'lingiz ketmaydi. Duo qilavering Allohga. Hozir bermasa, Allohning mulki kamayib qolmaydi. Yo hozir beradi aniq, yo o'sha duo barobaricha musibatni qaytaradi, yo bo'lmasa qiyomatga asrab olib qo'yadi Alloh taolo. Chunki Alloh karim. Bunga va'da bergan. Allohga mana shunchalik agar ishonsa odam, haqiqiy siyona olsangiz, bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Inson mana shu cho'qqiga chiqalish kerak. Aynan shunday holat bu iymondan kelib chiqayotgan narsa.
buni solih kishilarni ko'proq hikoyalarni eshitishlik bilan, osmon va yerni koinotda fikr qilishlik bilan, Alloh haqida fikr qilishlik bilan, Allohning fe'llari, Allohning rahmati, Allohning mehribonchiligidan ko'proq fikr qilishlikdan bizda suyanch paydo bo'ladi Allohga. Agar o'shanday bo'lalsa, odam iymonni o'sha haqiqiy qimmasiga, cho'qqisiga chiqqan bo'ladi inson. Bu har qanday odam bo'lishiga, odam hech kim o'zini zaif sanamaslik kerak. Bu qalbda amali, shunday qalb ochilsa, o'sha paytda o'zida odamda bir suyanch paydo bo'ladi. Allohga bo'lgan muhabbat, Allohga bo'lgan tayanch paydo bo'ladi. Bu narsa hamma odamda bor, lekin boshqa narsaga ishlatadi. Kimdir qarindoshi katta bir mansabda ishlasa, o'sha odam qo'rqmay yuradi boshqalardan ko'ra. Nimaga desa, chunki unga suyanadi. Yoki puli ko'proq odam baquvvatroq yuradi boshqalardan ko'ra, puliga suyanadi, har payt pul bilan chiqib ketaman deb o'ylaydi. Pul nima degan narsa? Bir qog'oz u. O'shanga suyanyapti, qarang. Kimdir bir toshga ibodat qilgan odam o'sha toshga sig'inib turib baquvvat bo'lib yuradi. Lekin Allohga tavakkal qilgan odamlar, bular haqiqiy o'zi egasiga tavakkal qilgan bo'ladi. Tavakkal qilishlikda, masalan, ba'zi bir odamlarda, masalan, Fotiha surasini ayting. Fotiha surasini shu o'qigan paytda ruqyada men o'qiyman, ta'sir qilmaydi, bu kishi o'qisa ta'sir qilishi mumkin. Ibn Qayyim rahimahulloh aytgan ekanlar, bu narsada o'zi mana shu gap duoda emas, duo qiluvchida degan. Ya'ni kamonda otuvchisida gap degan. Agarda kamon quvvatli bo'lsa, uni ipi qattiq tortilgan bo'lsa va qo'l qanchalik qattiq tortsa, kamon o'sha nishonga yaxshi boradi. Demak, o'sha duo qilganda ham hech qachon ikkilanmay duo qilishlik kerak. Qalb mustahkam bo'lishi kerak. Qasd qilib so'rash kerak. Ya Robbim berasan deyish kerak. Bir kishi bo'lgan voqeada yana bittasini aytib beryapti, Shayx Muhammad Hassondan eshitganman buni ham. Aytadilar, bir kishi bir boy odamlardan bittasi shal bo'lib qolgan ekan. Shal bo'lib yarim tanasi ishlamay qolgan, oyog'i ishlamay qolgan ekan. Keyin bir kun bolalariga aytibdi-ku, meni Ka'baga olib boringlar deb turyapti. Siz bora olmaysiz desa, yo'q, olib borasan deb turyapti. O'ziga alohida samolyot olib, bolalari olib bordi. Ka'bani oldiga olib borib qo'yinglar meni debdi. Ka'bani oldiga borgandan keyin o'sha yerda arvo bilan Ka'bani o'sha nima sahnasiga tushiringlar yerga degan. Ka'bani sahnasiga tushirib, o'sha yerda to'xtatib qo'yib, qo'lini ko'tarib duo qildi. Ey Robbim, yo men shu yerdan yurib chiqib ketaman, yo qabrga chiqib ketaman debdi. Yurg'izasan meni degan. Shu duo qilaveribdi, 1,5 soat duo qildi. 1,5 soat duo qilgan. Oxiri 1,5 soat duo qilib turib, uxlab qolibdi o'sha yerda, o'tirgan arvoning ustida. Uxlab qolsa kimdir baqiribdi, "Ho, yur, tez yur" deb turib baqiribdi. Yur desa, o'zi bilmay yurib ketib qolibdi. Ondan turib 5-6 metr yurgandan keyin esiga tushibdiki, o'zi shalligi uni. Qarasa oyog'i yaxshi bo'lib ketgan. Alloh qodir emasmi shuni berishlikka masalan? Albatta qodir. Qodir emas degan odam iymondan chiqadi. Agar xayolingizga kelsa ham o'shani Alloh qudratda shak qilgan odam ham iymondan chiqadi. Demak, muhim mana shu ishonchni, Allohga bo'lgan ishonchni kuchaytirishlik kerak. Tavakkulni o'shanda tavakkul kuchayadi, suyanchimiz kuchayadi o'shanda. Mana sahobalarni qarang. 3000 kishi bo'lib turib Rum bilan g'azot qilgan paytda ba'zi rivoyatlarda Rum 200 mingta desa, ba'zilarda 250 mingta kelgan. 3000 ta odam 250 ming kishi bilan urushgan. 3000 ta odam 250 ming kishi bilan urushgan. Sahobalar borib shunday jushlashgan paytda dushmanning holatini ko'rib, o'zlarining holati ma'lum, nima qilamiz deb maslahat qilgan paytda, biz nima keldik o'zi, shahid bo'lishlik uchun keldikmi? Mana degan keldinglar degan. Orqaga qaytish yo'q degan, hammasi bir ovozdan. O'sha yerda urush bo'lgan, bular ham yengolmagan, ular ham yengolmagan, shunday ajralib ketgan keyin. Urushib keyin ajralib ketgan. Bu Allohga bo'lgan tayanchdan. Allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallohu va ni'mal vakil. U sahobalar shunday kishilarki, ularga odamlar kelib turib, Makka ahli sizlarga qarshi urushlik uchun tayyorlanyapti. Bu Badr g'azotidan keyin, kofirlar mag'lub bo'lgandan keyin ular qattiq tayyorgarlik ko'rib, hamma kuchini butun o'sha safarbar qilib, hammani ommaviy chaqirishni boshlagandan keyin ba'zi bir kishilar kelib turib, rivoyatlarda Nuaym ibn Mas'ud deydi yoki qaysi bir arobiy kelib odamlarga aytganki, Madina ahliga ehtiyot bo'linglar, tayyorlanyapti, sizlarga qarshi mushriklar qattiq tayyorgarlik ko'ryapti. O'shanda ular nima dedi? Vaqalu hasbunallohu va ni'mal vakil. Bu Alloh bizga kifoya qiladi, eng yaxshi tayanch Alloh. Fanqalabu bi ni'matin minallohi va fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanalloh.
Keyin natija nima bo'ldi? Ular Allohning ne'mati bilan, fazli bilan hech bir yomonlikka uchramay yurib ketaverdi. Demak, Allohga bo'lgan ishonch, Allohga bo'lgan iymon mana shunday tavakkalni keltirib chiqaradi. Tavakkal degani nima ekan? As-siqatu billahi va al-i'timadu alayhi degani. Allohga ishonishlik va Allohga suyanishlik. Qanchalik darajada odam ko'proq ishonsa Allohning quvvatiga, shunchalik darajada insonda bir ishonch paydo bo'ladi. Mana Ibrohim alayhisolamning qissasini qarang. Ibrohim alayhisolamni shu o'tga otgan paytda o'tga o'sha manjanik bilan otgan ekan, o'tni yoqib. Hammamiz bilamiz qissasini. O'sha uchib ketishda Jibril kelgan ekan, nima hojating bor deb. Jibril kelib, nima hojatingiz bor deb so'raganda, ammo senga hojatim yo'q degan. Allohga bo'lsa, Alloh o'zi ko'rib turibdi hojatim degan. O'sha o'tga ketayotgan paytda aytayapti buni. Osmonda chiqib uchib ketishda hali aytayotgan gapi. Senga bo'lsa hojatim yo'q, Allohga hojatim bor, Alloh ko'rib turibdi degan. Alloh taolo o'sha paytda o'tga amr qildiki, "Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim." Sen Ibrohimga sovuq bo'lgin va sovuq bo'lib yaxlatib yuboradigan emas, va salaman ala Ibrohim. Salomatlik bo'lgin dedi. Shunday olov kuydiradigan olov shunday gulxona bo'ldi. Ibrohim alayhisalom o'sha yerga borib tushdi. Alloh buyruq qilsa kuydirmaydi. Mana tavakkal qilishlikni natijasi mana shunday darajagacha boradi. U kishi haqiqiy sayyidul mutawakkilin. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarang. Hijrat qilgan paytlarida hijrat qilib Savur tog'iga chiqib, o'sha Savurdagi g'orga kirib oldilar. Bu ham bir o'zgarishga tadbirda oldilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Madina bu tarafda bo'lsa, Rasululloh Makkadan bu yoq tarafga qarab chiqqan. Makkaning tepasida Savur tog'i bor, o'sha tog'da bir taqriban 1 kilometrlar bo'lsa kerak uzoqligi. O'shada bir g'or bor, o'sha g'orga kirib olgan Rasululloh. Abu Bakr ikkalasi. Orqasidan kofirlar ham o'sha joyga chizilib borgan. Buxoriyning hadisida keladi, kofirlar o'sha yerga borgan paytda Abu Bakr roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, agar oyog'in tagiga qarasa bizni ko'radi" degan ekan. Shu darajagacha borgan. Shuni kelyapti, oyog'ini tagiga shunday qarasa Rasulullohni ko'radigan darajada bo'lib qolgan. Lekin Alloh ularni ko'rsatmagan. O'sha paytda Abu Bakr roziyallohu anhu ummatni ishiga ichi achib yig'ladilar. Endi agar shu turishda qo'lga tushsa tamom nima bo'ladi? Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "La tahzan, innalloha ma'ana." Mana tavakkal. Xafa bo'lmang, Alloh biz bilan degan. Tavakkal ana shunday holatda Allohga suyana olsangiz, albatta Alloh taolo yordam beradi. Kerak bo'lsa, dushmanlarning ko'zini ko'rib qo'yishligi mumkin. O'zi qodir har narsaga. Sahobalar ba'zilari o'sha jihodga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqinglar deganda har xil nimalar qilib ishlarda odamlar yo'q-bu-yoq bo'lib turgan paytda mana Anfal surasida Alloh taolo surani nozil qildiki, "Illa tansuruhu faqad nasarahulloh." Agar sizlar Rasulullohga yordam bermayotgan bo'lsanglar, Alloh unga yordam bergan. Qachon? "Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnayni iz huma fil ghar iz yaqulu li sohibihi la tahzan innalloha ma'ana." Kofirlar ularni ikki kishi holatda quvib chiqargan paytda Abu Bakr bilan Rasululloh. O'sha paytda ular shunday kofirlar kelgan paytda Rasululloh sohibiga aytayaptiki, Abu Bakrga, "Xafa bo'lmang, Alloh biz bilan" deyapti. Demak, Alloh siz bilan bo'layotgan bo'lsa, bo'ldi, g'amingiz bo'lmaydi. Agar Alloh siz bilan bo'layotgan bo'lsa, g'amingiz bo'ldi, hech narsani g'amini yemang. Allohning o'zi kifoya qiladi har bir narsaga. Mana shunday tayanchga ega bo'lib, odam agar shunday ishonchga ega bo'lsa, Alloh taologa qattiq suyana oladigan odam bo'ladi. Buni mukofoti juda ham katta. Shu dunyoda baxtli yashaydi, tavakkal qila olgan odam. Hech narsani g'amini yemaydi. Baxtli, hech narsadan qo'rqmaydi. Allohga doim bog'lanishlik bilan qalbi lazzat qiladi odamni. Oxiratda bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Meni ummatimdan 70 mingta odam jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi" deganlar. Birinchi jannatga kirayotgan jamoat 70 mingta bo'ladi, birga kiradi jannatga deganlar, hisob kitobsiz kiradi degan. Sahobalar ular kimlar ey Rasululloh deganda aytgan ekanlar, "Allazina la yaktavun va la yastarqun va ala robbihim yatavakkalun" deganlar. Ular kuydirib davolanmaydi va ruqiya qilib qo'ying, meni o'qib qo'ying domla deb bormaydi birovning oldiga va Allohga tavakkal qilayotgan odamlar degan. Demak, mana shu 3 ta sifat odamda mahkam bo'lsa, hisob kitobsiz kiradigan odamlar jumlasidan bo'lib qolishligi mumkin. Alloh taolo hammamizni o'shalardan qilsin. Rasulullohdan o'shanda o'kkasha so'ragan ekan, "Ey Rasululloh, duo qiling, men o'shalardan bo'lay" degan. "Anta minhum" deganlar. "Sen o'shalardansan." Tamom, egalladi bu.
Yana bir kishi turib, ey Rasululloh, meni ham duo qiling deganda, sabaqaka ukashatu deganlar. Sendan ukasha o'tib ketdi. Agar uni ham duo qilsalar, hammasi bitta-bitta aytib chiqish kerak. Tamam, shu bilan gap tugadi. Sabaqaka ukasha deyish bilan.